Farg'ona tumanida ham tashabbusli budjet loyihasini amalga oshirish yuzasidan tizimli ishlar olib borilmoqda. Tumandagi Yoshlarobod mahalla fuqarolar yig'inidagi 55-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi ta'mirga muhtoj edi. Maktab investitsiya dasturiga kiritilib, 10 milliard 750 million so'mlik qurilish ta'mirlash ishlari olib borildi. 350 o'rinli yangi bino qurilib, foydalanishga topshirildi. Hozirda Yoshlarobodlik o'g'il-qizlar shinam va yorug' xonalarda ta'lim-tarbiya olishmoqda. Shifokorlar mahalla fuqarolar yig'ini hududida asosan ko'p qavatli uylar joylashgan. Bu yerdagi aholi toza ichimlik suvi masalasida qiynalib kelishardi. Hozirda Langar mahalla fuqarolar yig'inidan 15 kilometrlik suv quvurlari tarmog'i tortilmoqda. Mahallaning Orom ko'chasidagi elektr tizimidagi kamchiliklarga ham barham berilyapti. Eski qo'lbola simyog'ochlar yangisiga almashtirilmoqda. Aholiga toza ichimlik suvi kelyapti. Elektr stolbalari qurilyapti. Buning uchun aholimiz minnatdor bo'lyapti. Xalq ancha xursandchilik. Mana etajlarga suvlar chiqyapti. Mana istalbalar ko'milyapti. Aholi ancha xursandchilik, ancha bor xursandchiligi. Hammamizga mana yurt boshimizga ham rahmat, xizmat qilgan xonlarga ham rahmat. Farg'ona mahalla fuqarolar yig'ini aholisi maktabgacha ta'lim muassasasi yetishmovchiligi haqida murojaat qilishgan. Ana shu masala mahalla va tuman faollari tomonidan ijobiy hal qilindi. Eski bog'cha hududida qo'shimcha 90 o'rinli yangi bino qurilib, foydalanishga topshirildi. Tumanning chekka hududlaridan biri Ulug'bek mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Gulbahor ko'chasi aholisi qish qirovli kunlarda ichki yo'llarda harakatlanishda qiynalishardi. Aholining murojaatlari tezda hal qilindi, ko'cha shag'allashtirilyapti. Umumiy aytganda, tumandagi mahallalar infratuzilmasini yaxshilash, ichki yo'llarni qurish, maktablarni ta'mirlash va jihozlash hamda boshqa masalalar bo'yicha muammolarga yechim topilmoqda.